Assalomu alaykum. Bilasizmi, yevropaliklar uchun mushuk itlar odatiy uy hayvonlari sanalishadi. Biroq Vyetnamda bo'lgan mazkur 3 yoshli bolakay Chi Ong nisbatan yirikroq hayvonni, ya'ni uzunligi naqd 6 metr keladigan ulkan pitonni o'ziga bo'ysundirishga qaror qildi hamda uning ustiga shunchaki o'tirib oldi. Mazkur kadrlar har qanday inson aqlini osongina shoshirib qo'yishi mumkin, biroq bola va uning oilasi uchun buning mutlaqo qo'rqinchli joyi yo'q aslida. Sof savdo nuqtaru internet magazinida. Qorlarni yo'qotib press qiling. Oyoq terlashi va tanadagi tutanni yo'qotish. Sof savdo nuqtaru internet magazinida. Oq dog', qora dog', psoriaz, ajinlarni ketkazadi. Sof savdo nuqtaru internet magazinida. Negaki 80 kiloli ushbu piton mana 4 yildirki mazkur oila bilan birga yashab kelmoqda. O'sha piton juda ham yoqimtoy va bola deyarli go'daklik davridan buyon o'z vaqtini u bilan o'tkazadi. Ekraningizda ko'rib turgan mazkur kadrlar Vyetnamda suv toshqini sodir bo'lgan paytda tasvirga olingan. Internetni kovlab o'tirib tasodifan shunga o'xshash yana bir bolakayni topib oldim. U ham qahramonimiz singari pitonlarni juda ham xush ko'rar ekan. Mazkur bolakay Kamboja qishloqlaridan birida istiqomat qiladi va u ham o'z pitondan mutlaqo ajralgisi kelmaydi. Aholi istiqomat qiladigan turar joylarga ilonlarning kirib olishi Kamboja uchun odatiy hol sanaladi. Bolalar kichkina sudralib yuruvchilar bilan o'ynashni juda ham yoqtirishadi. Kunlarning birida ularning uyiga kattakon piton kirib oldi. Xonadon egasi pitonni o'ldirmasdan uni o'rmonga olib borib tashladi. Biroq ertasi kuni ushbu piton yana shu xonadonga o'rmalab keldi. Ammo bu safar ham pitonni o'rmonga tashlab kelishdi. Ushbu vaziyat 3-chi marta takrorlangandan so'ng mazkur pitonni uy hayvoni sifatida shu yerda qoldirishga qaror qilishdi. Xonadon sohibining 3 yoshli o'g'li Warren Samba Chemrion laqabli piton bilan tezda do'stlashib oldi. U pitonni dumidan ushlab olib, u yoqdan bu yoqqa sudrar, ustida o'qlar va u bilan shunchaki o'ynardi. Biroq shu vaqtning ichida piton bolaga biror marta bo'lsa-da aslo zarar yetkazmadi. Hozirgi kunda pitonning uzunligi 5 metrdan oshiq, og'irligi esa 100 kilodan ziyodroq. Agar piton xohlaganda bolakayni osonlik bilan yutib yuborishi ham mumkin edi, biroq nima uchundir u buni qilmadi. Sambatlar oilasi Chemrion pitonni sog'-salomatlik va osoyishtalik olib keladigan ilohiy ruh deb hisoblashadi. 3 yoshli bolakay hamda piton o'rtasidagi mustahkam do'stlikni ko'rish uchun sayyohlar bu yerga butun dunyodan tashrif buyurishadi. Bizda hozircha shular edi. Xayr, salomat bo'ling. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda kejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing.